Savol: Rasululloh alayhissalomning qabrlari oldida duo qilish joizmi? Joiz bo'lsa, uning qanday fazilatlari va odoblari bor? Mustafa sallallohu alayhi va sallam qabrlarini ziyorat qilib bo'lgandan keyin o'zingiz turgan joyga qaytib kelib qiblaga yuzlanasiz. Lekin qabrga orqa tomoningizni qilib olmaysiz. Bu beodoblik sanaladi. Qabr chap tomoningizda qolib, o'zingiz sharafli qibla tomonga qaraysiz. Ana shu yerda xohlagan narsangizni so'rab, Alloh subhanahu va taologa duo qiling. Siz shuni bilingki, ushbu vaqtda va ana shu joyda qilingan duo ijobat bo'ladi. Siz Alloh taologa musaffo qalb va toza niyat bilan vujudingizdan dunyo va uning istaklari hamda hoyu havaslarini chiqarib tashlagan holingizda duo va munojat qiling. Biz nima uchun qabrga yuzlangan holimizda duo qilmaymiz? Chunki biz Rasululloh bilan emas, Alloh bilan gaplashyapmiz. Demak, biz Alloh azza va jalla bilan gaplashayotgan ekanmiz, unda biz namozimizda yuzlanayotgan qibla tomonga qarashimiz lozim. Lekin sizni Allohim o'zing kitobingda qaysi bir payg'ambarni yuborgan bo'lsak, Allohning izni ila faqat itoat qilinishi uchun yuborganmiz. Agar ular o'zlariga o'zlari zulm qilgan chog'larida huzuringga kelib, Allohga istig'for aytganlarida va payg'ambar ham ular uchun istig'for aytganida edi, albatta Alloh tavbalarini qabul etuvchi va rahimli zot ekanini topgan bo'lar edilar deb aytgansan. Mana men xato va gunohlarimga istig'for aytib, nabiying oldiga keldim. Men senga murojaat etib so'rayman: ey Robbim, sen meni ushbu kishining huzurida o'z fazli marhamating bilan gunohlarimni kechir va ayblarimni berkit deb aytishingizning hech bir xato joyi yo'q. So'ng siz hayolingizga kelgan narsani so'rab Allohga duo qiling. Hamda kim sizga salovat va salom yetkazishni aytgan yoki taklif qilgan bo'lsa, ularning salomlarini Mustafa sallallohu alayhi va sallamga yetkazing. Siz shuni bilingki, Rasululloh sizning so'zingizni eshitadi. Shuncha odam salom aytayotgan bo'lsa-yu, Rasululloh mening so'zimni qanday eshitadi degan shaytoniy xayol sizni vasvasa qilmasin. Oxirat hayotidagi so'zlashish o'lchovlari bizning ushbu dunyoyimizdagi gaplashish o'lchovlaridan farq qiladi. Ular boshqa-boshqadir. Rasululloh azza va jalla u kishiga so'zlashish imkonini bergan kishilarga salom bilan javob qaytaradilar.